Assalomu alaykum hamyurtlar, aziz qadrli O'zbekiston blogerlar. Men sizlarni yangi innovatsion, yangi texnologiya bilan tabriklayman. Endi O'zbekiston endi suvliklardan energiya qanday qilinib energiya olinishini yaxshi bilaman. Hozirda suvimizdan 2 xil yo'l bilan tok olinishini bilaman. Shamoldan bir xil yo'l bilan, quyoshdan bir xil bilan tok olinishini men qiziqtiradi. Savol tug'iladi menda. Shu savollarni O'zbekiston olimlariga ham bersa bo'ladi. Nega suvdan 2 xil tok olinishi meni tajablantiradi, qiziqtiradi kelmoqda. Bu jumboqni ichish uchun 57 yil tinimsiz izlanib topdim. Suv o'zindagi sir sinoatlarni odamlarga hech qachon ochmas ekan. Aksincha, odam suvda barcha sirlarni, suv hikmatlarini o'z izlab topar ekan. Men ham suvda barcha sirlarni, suv hikmatlarini izlab topar ekan. Suvda sinoatlarni, hikmatni izlab topishga muyassar bo'ldim. 1971 yil 5 aprel kuni suvdan yangicha usulda, yangicha yo'l bilan suvdan ilk bora O'zbekiston zaminida Xorazm Hazorasp 5 ta territoriyasida o'zimning собственный hovuzimizdan O'zbekiston birinchi bo'lib, yer yuzida birinchi bo'lib hovuzdan tok oldim. Yangi harakatim bilan suv 3.5 volt oldim. Yana maketimni kattaytirib 9-12 volt olishni jahonshumur olamshumur ishini qo'ylatdim. Umrim befoyda ketmaganligini, umrim zoya ketmaganligini bilib oldim. Men endi O'zbekiston vatanimga ko'plab foyda beraman ekanman. Sezib oldim. Bu maketning nomlarini shu o'zi izlab topib oldim. Yaxshi. Niyat yarpi davlat deydi dono O'zbekiston xalqlari. Xalq maqoli bu. Bunga ham amal qiladi. Yaxshidan bog' qiladi. Bu ham xalqimiz maqollardan eng yaxshisi. Hammamiz amal qilishimiz kerak va zarur hamdir. Bu katta kichik maketlarni ishlab chiqishim O'zbekistonga havoday, zarur suvday zo'rligini yaxshi bilaman. Yaxshi anglab yetaman. Suvdan yangicha yo'l bilan tok olishimga Tuyamo'yin GES qurilishi hamda Tuyamo'yin vodovod qurilishi hamda Tuyamo'yin vodoxoронilishi, Tuyamo'yin водокачка, Donbas stranasi, Tuyamo'yin Kooperativ vodokачка, Tuyamo'yin Nukus vodokачка, vodoachistka, vodozabor hamda Tuyamo'yin Urganch vodoachistka, vodoxlorniy qurilishlarda ham ishladim. Tuyamo'yin Toshhovuz achistka, vodoxoронilishida ishladim. Tuyamo'yin Sultanjazar bobomiz Переходnoyda ham ishladim, Shulyuzinda. Выходной Qarako'z qurilishida ishladim. Qarako'z Выходnoyda 13 yil suv bilan qurilish qilganim. Suvdan yangicha usulda yangicha yo'l bilan tok olishimga sababchi suv menga suvga qiziqishimni, suv stajirovkamni 100% butunlay o'zgartirib berdi. Tuyamo'yin vodovod. Men baralla ayta olaman. Suvda yangicha energiya olaman. 100 million megawatt chas bu Tuyamo'yin vodoxoronilish suv chuqurligini o'zim o'lchab qo'yibman. 45 metr, 47 metr. Suv sig'imi 16 milliard suv sig'ishi mumkin ekan. Suv qanchalik oz bo'lsa безопасный bo'ladi ekan. Yaxshi